Luqmon Hakim zanji qul edi. Bir yaxshi odam uni xizmatkorlikka sotib oldi. Luqmon bir qancha vaqt xo'jasiga xizmat qilib yurdi. Xo'jasi bir kuni uning oqilligini sinab ko'rish uchun qo'y so'yib, eng yoqimli joyini olib kel, dedi. Luqmon Hakim qo'yni so'yib, uning yuragini va tilini kesib keldi. Bir necha kundan so'ng xo'ja quliga yana bir qo'yni so'yib, eng yoqimsiz joyini olib kel, deb buyurdi. Luqmon Hakim qo'yni so'yib, yana uning yuragi va tilini olib keldi. Xo'jasi hayron bo'lib, bu ishingni qanday tushunish kerak, deb so'radi. Luqmon Hakim javob berdi. Dunyoda eng shirin narsa pokiza yurak va shirin so'z tildir. Dunyoda eng yoqimsiz narsa bemehr tosh yurak va ig'vogar tildir. Shunday rivoyat bor. Muso kunlardan bir kuni yo'lda oyoq qo'li yo'q, majruh bir odamni ko'rib qolibdi. O'sha odam undan o'zining taqdiriga jannat yoki do'zax yozilganini bilib berishni iltimos qilibdi. Payg'ambar bu haqda Xudodan so'ragan ekan, osmondan u odamning oxirgi joyi do'zaxdir. Chunki umr bo'yi uni yemak-ichmakka muhtoj qilmadim, ammo u biron marta Xudoga shukr demadi, degan javob kelibdi. Muso payg'ambar haligi odamga bor gapni aytibdi. Shunda u odam, bo'lmasa Xudoga ayt, men o'lganimda tanamni shunaqa katta qilib yuborsinki, boshqa hech kimga do'zaxdan joy qolmasin, debdi xafa bo'lib. Keyin ma'lum bo'lishicha, o'sha sho'rlik odamlarga sog'ingan birgina shu ezgu tilagi uchun jannatga loyiq ko'rilgan ekan.